Muniraning liboslari qomatidagi kamchiliklarni bo'rttirib ko'rsatayotganligi sabab ulardan qutulmoqchi. Zarina esa buning o'rniga Miss Belt bandajini taqishni tavsiya qildi. Ajoyib to'g'rimi? Miss Belt belni xipcha qilib, umurtqa sohasini siqib qo'ymaydi. Qulay, mustahkam, cho'zilib ketmaydi. Doim Miss Belt belbog'idan foydalansangiz, belingiz noziklashadi, yelka mushaklaringiz tinchlanadi. Miss Belt istalgan yoshdagilarga to'g'ri keladi. Miss Beltni dam olishda, uyda, o'qishda, istalgan yerda taqib yurishingiz mumkin. Miss Beltni xarid qiling, barcha ko'ylaklaringiz shkafga qaytishi aniq.